Yo'lda harakatlanish bilan bog'liq qoidalarni bolalikdan o'rgatib borish xavfsiz va barkamol kelajak garovidir. Shu bois bog'cha va maktablarda maxsus yo'l harakati qoidalari darslari kiritilgan. Bundan tashqari yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilayotgan turli targ'ibot tashviqot tadbirlari ham bolalarda xavfsiz harakat borasidagi bilimlarini oshirishga yordam beradi. Mana shunday tadbirlardan biri poytaxtimizdagi 4-sonli maxsus maktab internatda bo'lib o'tdi. Turli maktablardan saralab olingan o'quvchilar o'zlarining chiqishlari bilan yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini amaliy tarzda ochib berishdi. Yo'ldan to'g'ri o'tish, yo'l belgilari, xavfsizlikka amal qilish, haydovchi va piyodalarning huquq va majburiyatlari haqidagi sahna ko'rinishlari turli yoshdagi bolajonlarning xotirasiga yanada chuqurroq o'rnashdi. Xavfsizlik qoidalariga amal qilish kerak. Qizil yonganda to'xtab turish kerak, mashinalar o'tishi kerak. Unda to'xtab turib, mashinalar o'tishini kutib turishimiz kerak. Bolajonlarni qiziqtirish qolaversa, bilimdon o'quvchilarni rag'batlantirish maqsadida yo'l patrul xizmati xodimlari savol-javob tarzida musobaqa o'tkazishdi. Unda faol ishtirok etgan o'quvchilar maxsus sovg'alar bilan taqdirlandi. Chilonzor tumanida, ya'ni 4-sonli ixtisoslashgan maktabda o'quvchi yoshlarimiz o'rtasida yo'l qoidasi umr foydasi shiori ostida tadbir o'tkazdik. Tadbirimiz juda ham chiroyli chiqishlar bilan, o'quvchi yoshlarimizni shaxsan o'zlarining ishtiroklari bilan o'tildi va undan tashqari yo'l harakati qoidalari, haydovchilik, piyodalar yo'llar katta ko'chalarda o'zlarini tutish madaniyati bo'yicha tushunchalar berib o'tildi. Bu yo'nalishdagi tadbirlarimiz davom etadi. Ma'lumot o'rnida 2023 yilda 9839 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ularda 2282 nafar fuqaro halok bo'lgan. Vafot etganlarning 263 nafari bolalar ekanini hisobga olsak, yo'l harakati xavfsizligi bilan bog'liq mavzularni shunchaki chetlab o'tib bo'lmasligini har birimiz tushunishimiz lozim.